87 kvadratli ofis joyimizni ijaraga so'raganlar juda ko'p, lekin bu joyimizni hozir sotuvda Yunusobodda 7-dahasida joylashgan noturar binoyimizga kirib kelishimiz bilan open space xonaligi bo'linmagan. Remontimizni yangi ko'rayotganingizdek, yangi remont qilib qo'yilgan. Hamma o'zini sharoitlari qoldirib ketilgan, bu yerda ko'ryapsizlar. Antenna, Wi-Fi larimiz uchun hamma sharoitlari qoldirilgan. Bu yon burchagimizda bo'lsa o'zini sanuzeli ham joylashgan. 87 kvadrat o'zini podvali bor, ya'ni cho'qinli qavatimizni hozir masalaga cho'qinli qavatimizdan ham ko'rsatib o'taman. Osvetleniyalar yop-yorug' qilingan, ya'ni ana ofis qilib ishlataman deydigan akalarimiz uchun zo'r taklif. Mana xonaga bo'lmagan o'zingiz uchun bemalol bo'lib olsanglar ham bo'ladi. Bu bo'lsa podval qismimiz, podvalimizga tushirishimiz, podvalimizdan ham o'zini oynalari qilingan, ya'ni havo aylanadi, proveterit qilib foydalansanglar bo'ladi. Bu yerda ham bitta kabinet qilib qo'ysa bo'ladi. Misol uchun bitta yoki skladmi, endi o'ziga bemalol ishchilar moslab olsa bo'ladi. Kirishlari ham qulay. Ya'ni mana bu yon tarafimizni ko'chib, bu yon tarafimizdan ham kirsa bo'ladi. Keyin bu yon tarafimizni shunda Amerika elchixonasini yonidan kirganimizda, ya'ni yo'lgacha 50 metrli joy. Bu joyimizni sotilyapti. Biz reklama qilib berdik. Joyi egalaridan telefon nomerlarini yozib qoldiramiz. Ichida o'sha ko'rib o'tganingizdek yangi tayyor remont, ijaraga so'raganlar ko'p, ya'ni joy olib ijaraga berib qo'yaman deydigan akalarimiz bo'lsa, joyi egalarining telefon raqamini yozib qoldiraman, ular bemalol o'sha ijarachilar bilan o'zligisi ko'rsatib qo'yib yurishadi. O'tayotgan kuningizlar xayrli va barokatli o'tsin. Sizlar bilan Real Estate Murod.